Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Çöpleri göreceğiz ama misvek ekan. Peygamberimizden sünnet ekan. Dişine salasandan dişin kevele bir içeme. Diş çotkede bir içeme iş kılıp başını sonra bir içeme. Bir paketçesi 5 riyal. 18 bin so'm bize son pula. Odamlar alıp ağzına kaptırdı. Zor mu? Yine. Uzbekistan. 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 Zo'r. Akamiz yine mescid, masjiddan chiqqan joyda rasmiy bir holda edi. Sotib olganlar xudo xolasa. O'zbekiston. O'zbekiston. Yana shu cho'p ekan. Shuni og'ziga solib, ebellari sachaqli bo'ladi ekan, yontib berasan, sachaqli bo'lgandan keyin shu dishing tozalab yuradi ekansan. Misvak ekan, misvak. Yana. Zo'r narsa, hammaning og'zida bor, lekin o'zbeklarda yo'q. Yaxshi aka, rahmat. Rahmat. Buradagi bozorni ko'ring endi. Bozor o'zida yana. Arzon bozor. Ozgina bir ne bo'lib oladi ekan bu yerda. Necha so'm ekan bu? Necha so'm? Nima ish qilib. Go'naklarga qarang. Mesciddan chiqqan vaqtda bo'ladi, faqat bir yarim soat bo'lib qoladi ekan. Yana 10 riyaldan. O zo'r. 10 riyaldan ekan lekin. Biz kunda 10 riyal. Xolani tanlay berasan. Razmening o'zing topib olasan. Bizlarning pula 37 ming so'm bo'ladi ekan. Şimdi bozor bu yerda. Kichkina bozor bo'lib qoladi. Yine bizlarning mehmonxonamiz yine. Yine. 5 riyaldan bular. Limonini tanlayversan 5 riyal, yüzükle 2 riyal. Buna xallarımızı alıp yattık xazinelerimiz. Yine. Saatleri görün. 10 riyal. Soatlar 10 riyal. Zakonni ishlab turibdi, 10 riyal. Razmi ham zakonni, ko'rinishi ham hech qanday gap yo'q. Xolani tanlab olaverasan. Momang ina nov sotib yotibdi. Ha, dori ekan bu, dori. Ina bu dori ina olib turgan dorilari oyog'ingga surtasan, вообще yaxshi. Bizakilar olib qo'yibdi. Maz. Mana bozor jinda bo'lib turibdi hozir bozor. Mana bu sotib yotibdi. Xo'y, kimniyda o'tirib sotsa sotaveradi. Sotib olsang bo'ldi, o'zi yarim soat bo'ladi. Mana bir daha Xorazmlar ayog'imiz yuzuklar qimurib yotibdi. Her parmak kıza birini alın ha, Xorazmlı bu. Şurada yaz, olurdu. Havaqı istelik bu, xudo xolasa. O parmakla ondan da. Ha, her parmak kıza birini giyin, o'zi 2 so'm bo'lsa bu. Alıp bu ikisini xatınına olacak. Yo'q ha? 12'ni alayapsiz. 12'ni mi? İkisi xatından onu o'zine. Zakonni. Bir Toshkentda bor edi bu, Tizikopka bozorda. Utul bozor kichkina.